Korxona mutaxassislari tomonidan o'tgan 2 yil davomida uskunalarda aniqlangan nuqsonlarni elektron tarzda ro'yxatga olish, texnik arxiv hujjatlarini, texnik kutubxona kitoblarini, normativ hujjatlarning elektron bazasidan foydalanish imkoniyatini beruvchi bir nechta dasturiy ta'minotlar yaratildi. Bundan tashqari, korxona energobloklari texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarni onlayn nazorat qilish imkonini beruvchi Industov umumstansiya parametrlarini vizuallashtirish tizimi yaratildi. Yuqorida yaratilgan dasturlarning imkoniyatlarini yanada kengaytirish bo'yicha ishlar olib borildi. Korxonaning raqamli transformatsiya qilish dasturiga ko'ra, korxona xodimlarining kompyuter savodxonligi darajasini oshirish maqsadida axborot texnologiyalari va raqamlashtirish bo'limi mutaxassislari tomonidan o'qitishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari, kompyuter parki zamonaviy kompyuter qurilmalariga almashtirilmoqda. Buning natijasida ishchi xodimlarning ish samaradorligi yanada oshmoqda. Shuningdek, barcha elektron hujjat aylanish tizimi moliyaviy va statistik hisobotlarni o'z vaqtida va sifatli taqdim etilishini ta'minlash hamda ishonchli video konferensiya aloqalarini tashkil etish maqsadida zaxira ma'lumot almashish kanali ham tashkil etildi. Hozirda ushbu yaratilgan dasturlar imkoniyatlarini yanada kengaytirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Texnologik jarayonlarni yanada avtomatlashtirish, o'rnatilgan zamonaviy nazorat o'lchov vositalarining ulushini oshirish bo'yicha ham amaliy ishlar olib borilmoqda. Bu kabi raqamlashtirish ishlarini olib borilishi albatta korxona va tashkilotlarda energiya tejamkorlikni va iqtisodiy samaradorlikni ta'minlaydi. Korrupsiyaning oldi olinadi, shaffoflikni ta'minlaydi. Yetishib kelayotgan yosh mutaxassislarni kelajakka bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi. Ixtiyor Siddiqov, Azimjon Qahramonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Sirdaryo viloyatidan.